Chiqsam chiqdi. Va nihoyat. Ha, aka. Ha, aka. Qalaysiz? To'ng'aymang menga. Urgapman lekin men. Voy, urmadim men. Urdingiz. O'zing yo'limga chiqib. Uni chiqadigan joy qilib qo'ydim. Akalar, shu yerdan fucha deb tushardim. Bitta jonim ketardi. O'lmadi lekin. O'lmayman ham. Men omadliman, omadli. Bera birin qalaysiz? Qoch, urib. Yaxshi like bosganlaring uchun obuna va like bosib qo'yinglar. Ha, menidan chiqadigan qilyapman. Uryapsiz-da shu. Askarligingizni oldiga blok qo'yib qo'yaman, yurasiz. Nimalaringiz bor? Menimi? Hı, sizda. Meni zo'r narsalar. Ko'p narsalar. Bittadan. Hop, hop. Ana, yana yana paya. Ne tamam. Tamam, ustiga chiqaman. Men urdimmi? Urdimmi men? Yey. Blogi. Video olayotganimda qurbaqajon shakarsan, shakar. Sekin yursanmi? Daraja yig'amiz. Mana tur. Necha daraja? 8, 9. Bakın. Bo'lmadi, 12 daraja. 11. Biz darajamiz 11 bo'lib ketdi. Zombilarni o'ldirib. Yolg'onchi. Hali biz zombi o'ldirmadik, bu zombilar o'ldirib. Men o'ldirdim. Bittasini o'ldirib turib. U bitta daraja berdi. Ikkita olmos blogim bor. 59 ta olmos blogim bor. Bunaqadan 50 61 ta bundan bittadan uchib ketasiz. Quyosh chiqyapti. Shu yerdan o'shaning uchun zombiyni kallasiga tushsak zo'r bo'lardi. Ketdik. Bo'ldi o'yin. Hurmatli tomoshabinchilar, mashinada sakrab o'lib ketamiz. Va video O'lmadim. Video tugaydi shu bilan. O'lmadim. Chicha jonim ketdi eshikdan. Sakrading. Mana pastdan. Yarim jonim ham ketgani yo'q, a? O'lmadim, jonim qattiq meni. Zombiga o'ldirib yuboraman. Gapirish mumkin emas. Ana qurbaqajonchi, unday qiladi yursa. Mana shunday qara. Ketdi o'yindan. Tushing. Qisib turmay balandlikdan sakrayman va o'lib. Qo'rqasizmi? O'lib ketaman deyapman. Ha, sapchang o'lasiz. Qarab. Bitta oltin olma yeb olamiz. Shunchalik balanddan sakraymiz. Ha, qo'rqib. Suvga sakramaymiz lekin. To'xtab turing, chiqib Tagimga bitta olmos blokdan qo'yib qo'y, to'rtburchak qilib. Tushadigan joyga. To'g'ri. Voy, men qaydaman? Unda qarachi. Tagimga qo'ydim. U ana 200 128 blokgacha chiqdik. Endi sakraymiz. Bitta oltin olma yeb olaylik. Qani, yomon o'qim borarmikin senga? O'lyapsan. Давай, unda to'rtburchak qilib qo'y. Sakradim. To'xtab turing, men ham ko'ray. Men bizni video olishimizni ko'ringlar. Ko'ringizlar. Ko'ringizlar. Shega sapchang. Ha, sapchang. Sipti. Akalar, qaranglar. 1 2 3 Bum. Narsalari menga qoldi. Alayapti, ey, tegma jonga. Ha, beraman. Erkak bo'lsang tegma. Voy, hammasini shupur bo'libsan. O'lmadingsan? O'ldim. Ey, mana. Yuribsiz-ku. O'lib chiqib yana qayta paydo bo'ldimi? E. Ha? Necha jon? Mana. Ashiydan sakran o'lmadim. Akalar ko'ldiraringmi, ukalar? Bermayapti bu narsalarimni. Beraman deb turib. Keyin beraman. Keyin beraman. Menda Oching etagingizda. Pedrogim bor edi. Voy, ukalar, ukalar, necha? Aka, Pedrogim. Voy. Aka. Hozir qamab qo'yaman sizni. Ber. O'zimda qamayman. Fox, Mox. Ber Jahongir. Hop, Ber. Ana tashladim. Qani? Ha, oldim. Qizdan. Qo. Pedaringga la'natmi tepaga chiqayotgandim. Tagimga tushirib yuborishimi? Daraja beradi bundan. 14 daraja. Sizdachi? Mendami? 0. Hamma darajamni oldim. Ehe, voy. Yo'q, qamab qo'yibdi bu aka bizda. Bo'ldi, shu bilan video tugadi. Jahongir 7 minut bo'ldi. Zarati tugab qoldi Jahongir. Ha, 4 qoldi. Biz ketdik. Hayır. 5-qismini ham chiqarishimiz imkonsiz. 4-qismini chiqaramiz hozir. 4-qismini chiqaryapman. Bedrockda sindiraman men. Sindira olmaydi, duxi yetmaydi. Bu Pedrok axir. Pedrokni sindirib bo'lmaydi. O'lib ketdim akalar. Herobrine. Herobrine kuchli. Ko'rdinglarmi? Herobrine. Voy akalar, sindira olmadim. Keyingi qismda sizlarga uni olishni o'rgataman Pedrokni. Kreditda. Yo'q, oddiy qo'lda unday sindirib emas. 5-qismda chiqaraman uni. Chiqaramiz. Hozir chiqaramiz. O'yindan chiqingda, flatga qo'yingda. Bo'ldi, chiqyapmiz. Flatga qo'ying, flat. Men jonim yoqqan bo'lsa obuna va like bosinglar. Aldayapti akalar, bosmanglar. Bosinglar. Aldayapti. Ha. Men anaqam tugab qoldi. 3ta qoldi. Ha, Herobrine. Uning kreditiga flatga o'tingda. Necha balandlikka chiqdim? Qisib tur. Kalla otamizmi akalar şeydan? Davay, ketdi. 128. Ay, oyog'im sindi. Uni chiqingdi. Voy, oyog'im sindi. Chiqingdi, flatga. Skelet ketdi. Flatga o'tingdi. Flatga o'ting, flatga. Skelet baxtga. O'lgumcha sheyda urushaman. Bunday foydaning yo'q. Voy, jonga, sen ham uryapsanmi? Voy, o'qi yetgan ekan mengacha. O'ldirdim, gap qilmang. Kamonimni olganingdan keyin. Men suv tagida o'lib ketaman. Flatga o'ting. Suv tagida o'lib ketaman. O'ldimmi? Men otdim. Men o'ldim o'zim. Hop, uni. Voy, flatga o'tganingizda yaxshi bo'lardi senda. Nima qilasan flatda? Men uni narsani bedrockda sindirishni o'rgataman. Ey, anaqada o'tkazsang bemalol sindirishni bilasan bedrockda. Jonsizda. Jonsizda oson sindirish. Uni ne? Voy, jonim yo'q edi. Bedrockda ya. Sindirish oson. Qanday? Anaqa jonsizga o'tsang sinib ketadi, o'zingni qo'ling bilan qilsang. Jonlida. Jonsizda. Jonlida ekan. Pata bum, atiga bitta jonim qoldi. O'ting, o'ting. Boq, o'lib ketdim akalar. O'ting-da, ularga o'rgatay. Voy. Ey, Pali uzoqtiray, pali. tomoshabinchilar biladi. Flatga o'tmabsiz-da, Iskandar. Mana akalar hozir o'rgataman tekis joyda. Pedro sindirishni o'rgatamiz. Pedro bek deyishtiraman hozir. Masalan, qani mana bu kema ekin emas. Keyin bu keyin esa biz yana qo'ydik. Endi undaq sindirib beramiz. Iskandar. Biz kuchli emas, biz kuchli emas. Mana qarab turinglar. Mana shu ya Iskandar aka. Qo'l bilan sindirib beraman. Yo'q, qo'lda emas, jonlida sindirmoqchi edim men. Nima bu? Buni qo'y yurmayapti-da shu. Qara, sendan tez qilaman. Osmondaman men. Ne qaragin? Qaragin osmonga. Pedro. Pedro de. Buni qo'yilmayapti, Iskandar aka, qo'yib bering. Nimani? Uni. Nima u, qo'ziqorinmi? U yerga qurilmaydi. Uni anaqaga chiqqin. Qayga? Uyimizga. Chiqdim. Chiqdingmi? Yashiga o'zi anaqa daraxt ekuvdim. Mana yonimda. Mana shuni sindirib o'rniga qo'y. Qo'yilmayapti. Qaranglar. Mana qo'y ko'rchi. Ha, endi qochib turing. Iskandar aka, qaranglar. Bu paluzali emas. Ana tepasiga ham qo'ydim. Iskandar aka, jonliga o'ting. Jonliga o'ting. Jonliga o'ting-da, siz ham ko'rib olasiz bu xonada. Jonliga Bahonada. Ha. Mana bo'pti. Men osmonda edim, hozir o'lib ketaman akalar, qaranglar. O'ldim men. Bu jonim yarimta qoldi. Tushib ketdim axir. Survirar bo'ldi. To'xta, men ham chiqib olay. Akalar kirdi, endi esa mana shuncha qarang Iskandar aka, telefonimga qarang. To'xta. Mana ya, tepada hech narsa yo'q. Jonsiz mana. Jonlidan.